Uning telefon qilmay qo'ygani ham Farida uchun shubhali bo'lib tuyuldi. Hisoblab ko'rsa, 5 kundan beri gaplashmabdi. 5 kundan beri biror marta qo'ng'iroq qilmabdi. O'zim telefon qilsammikan, dedi. Shu kuyi bir zum o'ylanib turdi-da, so'ng qo'l telefonini topib Bahoraning raqamlarini terdi. Hayal o'tmay Nargi tomondan ovoz keldi. Kim bu? Farida ovoz egasini tanidi. Bahoraning ayasi. Salomlashdi. Hol ahvol so'radi. So'ng dugonasini chaqirib qo'yishini aytdi. Bahorani so'rayapsizmi qizim? Ovoz eshitilardi Nargi tarafdan. Ha ha, dedi shoshib Farida. Biroq keyingi javobni eshitib tarrakdek qotdi. Ovoz egasi gapini yana takrorladi. Dugonangiz Turkiyaga ketgan. Eshityapsizmi Turkiyaga qizim? Xushnudning Turkiyadagi ijara uyi. Bahora bu xonadonga kelganiga 3 kun bo'lyapti. İlk oqshom g'alati tush ko'rdi. Shuda o'zi bilmagan, tanimagan joyda yurganmiş. Ammo atrof go'zal, ta'rifga til ojiz darajada go'zal emish. U manzaralarning beqiyosligidan maftun bo'lib turgan damda to'satdan shamol esibdi. Keyin g'u-g'u esgan shamol quyunga aylanibdi. Yo'q, aftadan allaqayerdan quyun ko'tarilib kelibdi. Uning girdida bir ikki aylanibdi. Dahshatdan yuzlarini changallab ko'zlarini yumib olibdi. So'ng atrofni sokinlik egallabdi. Bahora atrof tinch bo'lganidan hayron bo'lib ko'zlarini ochsa, oldida bir dasta gul ko'tarib Baxtiyor turgan emish. Uning yuzlarida chindan ham Baxtiyor ekanligi aks etganmiş. Keyin u qo'lidagi guldastani o'ziga uzatibdi. Shu yerda uyqudan uyg'onib ketibdi. Bahora garchand xosiyatli, tabir qilinsa, xush tush ko'rganini ich-ichidan sezib tursa-da, bir narsaga hayron edi. U bir necha hafta burun o'z uyida aynı shunga o'xshash tush ko'rgan, faqat o'shanda quyun Baxtiyorni yerdan ko'tarib, o'zi bilan olib ketgan edi. Ammo bugun ko'rgan tushida esa ana shu quyun uning erini olib kelgan, buning ustiga undan bir dasta gul ham olgan edi. Bahora ko'rgan tushidan xursand edi-yu, ammo buni kim bilandir bo'lishmasa, yuragi yorilib ketishini sezayotgandi. Shuning uchun darrov Anisaga qo'ng'iroq qilib qo'ya qoldi. Amakivachchasi uning biror so'zini bo'lmay jim tinglab turdi-da, keyin shodon kayfiyatda tabriklay ketdi. Moro bo'lsin Bahor, xosiyatli tush ko'ribsan-ku, ering qaytib keladi yoningga. Men aytdi dersan, bu tush shuning alomati. Men bildim. Soddasanda, Baxtiyor o'z xatosini anglab yetgan bo'lsa seni izlab keladi bu yerga. Sen yigitlarni bilmaysan. Sevgi o'ti yuragini kuydirsa, to mahbubasiga erishmaguncha tinchishmaydi. Ha, axir ertaklarda bahodirlar ham o'z malikasiga erishish uchun 7 davon, 7 tog' oshib, jodugarlardan xalos qilib qutqarib kelishadi-ku. To'g'ri kuya. Lekin hayot ertak emas-ku. Tajang bo'ldi Bahora. Keyin men bir shunqadan bo'lsam, boshiga urarmidi u? Obbo, ko'nglingga bir yomon gap tegsa, o'shani asrab yurarkansan-da, yuragingni keng qilgin. Bo'pti. Men Guzelni bog'chaga olib borishim kerak. Yana gaplashamiz. Shu kuni telefon o'chdi. Bahora erta uyg'ongandi. Malak xonim uyg'ongunga qadar u bu yumushlarni qilib nonushta ham tayyorlab qo'ygandi. U bu xonadonga kelgan kun Malak bilan bir suhbatda bo'lib, uning istaraliligini, oq ko'ngilliligini bilib olgandi. Hurmati chandon oshdi. Vazifasi faqat enagalik qilish, Malak xonimning qizi Gulchiroyga qarash bo'lsa-da, xoli qolgan paytlari uy yumushlariga ham qarashib turardi. Malak o'zi xohlagan xizmatkordan ziyoda odam topganidan suyundi. Shu bilan birga Bahoraning fazilatlarini ham hurmat qila boshladi. U Bahora bilan ilk bor suhbat qurib, uning vazifalari nimalardan iborat ekanligini uqtirib, bir oylik moyanasini aytgandi. Ammo o'ziga belgilangan yumushlardan ortib, yana ro'zg'or ishlarida qarashayotganini ko'rib, moyanasiga biroz qo'shib berishni ko'ngliga tugdi. Bahor garchan sohibasi shu zaminda tug'ilganini bilsa-da, uy sohibi asli o'zbek ekanligi
O'zbekistonda tug'ilganidan bexabar edi. Kecha oqshom Malak xonim Bahora bilan suhbat qurib, O'zbeklardan gap ochganda, ularda yaxshi odat va fazilatlar ko'p ekanligi haqida so'z yuritgandi. Xushnudbey bu yerda qolib yashashga ahd qilgan bo'lsa-da, o'z xalqi odatlariga sodiq qolganlardan. Men shuning uchun ham u kishini qattiq e'zozlayman, hurmat qilaman. Sizlarda kuyovlar ichkuyov bo'lishni yoqtirmas ekanlar, bu bunday olib qaraganda yigitga yarashadigan ish. Oriyat masalasi. Xushnudbey garchand ota-onam o'zlari yashab turgan uyni kuyov nomiga xatlab berishga qaror qilishganda ham rozilik bildirmadi. Mana İstanbulga ko'chib kelib, mana shu uyda 5 yildan beri istiqomat qilyapmiz. Malak yana erkaklar oriyatiga oid bir ikki masala xususida gapirib o'tdi-yu, tuyqus oila haqida so'z ochib, shu haqida so'zlab bergan Bahoradan o'z oilasi haqida so'zlab berishni so'radi. Bahora ota-onasi tug'ilib o'sgan uyi haqida gapirib berdi. Ammo to'y, turmushga kelganda nima deyarini bilmay qiynaldi. Bahora ha deya bosh irg'adi. Malak xonim izoh kutib, kiprik qoqmay qarab turgach, ochig'ini aytishga majbur bo'ldi. Ha, ammo men kutmagan ishlar bo'lib ketdi. Shunday deya Bahora boshidan o'tgan musibatlarni qisqacha so'zlab berdi. So'ng asl maqsadini ham aytdi. Malak xonim, boshimga yana bir mushkul ish tushgan. Ayni shu sabab shu yerdaman. Bizning yurtda to'yga katta pul xarajat qilishadi. Ota-onam bir boyvachadan qarz olishgandi. Ammo u foizga pul bergandi. Endi shuni har kuni so'rab qistayvergach, ularga yordam berish maqsadida bu yerga kelgandim. Otam yuragini oldirib qo'ygan. Tovush xazin tortdi Bahorani. Malak qarshisida turgan go'zal qizning yelkasida shunday katta og'ir yuk borligini tasavvur ham qilmagandi. Jussasi kichkina bo'lishiga qaramay, zaif holiga qaramay, besh begona yurtga kelibdimi? Demak, uning yuragi katta ekan, irodasi baquvvat ekan, degan o'y o'tdi ko'nglidan. Aynidan uning jur'atiga havas keldi. Tunov kuni ayam bilan gaplashdim. Men bu yerga ularga aytmay kelganman. Chunki bizda ota-ona o'z qizini hech kimga ishonmaydi va hech qayerga ketishga ruxsat ham bermaydi. Hiyla ishlatdim. Onam sho'rlik yig'idan tinmayapti. Tezroq kel deb yalanib yolvoryapti. Ko'ziga yosh keldi Bahoraning. Bahora, men seni tushunib turibman. Oldinga maqsad qo'yibsan va unga erishish uchun kurashyapsanmi? Inshaalloh erishasan. Seni o'z singlimdek yaxshi ko'rib qoldim. Shu xonadonimizning aziz kishisi bo'lib qolishingni istardim. Xudo xohlasa ayangni ham chorlaymiz. Ayangni uyimizga mehmondorchilikka taklif qilsak nima deysan? Bahoraning yodiga hozir Malak xonimning shu quvonch ingan so'zlari keldi. Hayajonlanganidan ko'zlari sevinch yoshlariga to'ldi. Mahobatli 5 qavatli sulton mehmonxonasi. Baxtiyor Xushnudning uyida faqat bir kun tunadi xolos. Ertasi kunidan boshlab sulton mehmonxonasida ish boshlagach, shu yerda qolishga qaror qildi. Bu haqida Xushnudga ma'lum qilganda, u dastavval ajablandi. Nega uychi? Bir xonani sizga mo'ljallaganmiz. Bu yer ish joyim. Ertayu kech shu yerda bo'lsam degandim. Xushnud ortiq uni majburlay olmadi. Baxtiyor Xushnud qiziga enaga yollagani, erta indin kelish haqida avvaldan darak bergandi. Shuni o'yladi. Bir xonada men tursam, ikkinchisida enaga, yosh oila bo'lgani bilan noqulay, dedi-yu, shu mehmonxonada joylashishni lozim topdi. Xushnud mehmonxonaning ishchilar o'rnashgan bo'lmasidan unga bir xona ajratib berdi. Xona uncha shinam bo'lmasa ham, toza sarishta, choyshab bu ko'rpa jildlarigacha gardsiz edi. Yotib turish uchun bu yerdan da qulayroq joy yo'q edi Baxtiyorning nazarida. Shu ham ishlab, ham shu yerning o'zida yotib yuraverdi. Baxtiyorga oshxonadan ish topildi. Xushnud O'zbekistonda bo'lgan damdayoq telefon orqali bu masalani hal qilgandi. U Baxtiyorning mohir oshpazligini bilgan. İlk kunlardan u dasturxon atrofida o'tirib, qanday mulozamatda bo'layotgani, dasturxonni tuzayotgani
va tortilgan yeguliklarning mazasini totib ol. Uning oshxona yumushlarida o'quvli ekanini anglab yetgandi. Shuning uchun ham bosh oshpazga yordamchilikka yollagandi.